Selam ortaklar. Bugünkü maruzamız virüsler kuzgidiyen keselliklerden ahirge biz rejimiz boyunca gapirip ötedigen kesellik hakkında gapirleşemiz. Bu keselliğin namı spit. Bunu eşitken sizler spit ne mekanı? Çünkü hazır bir vaxtda şu keselli namını bilmeyedigen tibiyat hadımları ya ki talebeleri umuman namını eşitmeken fukaralar buluş mümkünmez. Spit bu yukumli ağır devam etuvchi ve ko'pincha ölüm bilen tugaydigan kasallik bo'lib o'z tarkibida RNK saqlovchi retrovirüsler qatoriga kiradi. Kasallik 1981 yılı AQShning bir şehirde, Atlant degan şehirde juda ko'ngilsiz voqea yuz berib, bu joyda bir ma'ruza o'tkazgan olimlar bu ma'ruzada aytilgan ki qandaydir yosh homoseksualistlar, homoseksualist bu besoqollilar holatni aytiladi. Yosh o'sha homoseksualistlar orasida yuqori daraja qandaydir ma'lum bo'lmagan hozirgacha aniqlanmagan hozirgacha og'ir davom etuvchi o'pka zotiljomga o'xshash kasal natijasida xaloq bo'lgan odamlarning soni ko'payganini isbot etishadi. Bu nimalar homoseksualistlar yana faqat hozirgi aytilgan o'pka shamollash zotiljom kasalligi emas, balki yomon shishlar paydo bo'lgan rak kasalligidan ham o'lishini gapirib o'tishgan. 1981 yil oktyabr oyida ingliz tilida chiqariluvchi yangi meditsina jurnalida 4 ta maqola paydo bo'ladi. Bu maqolada ayniqsa mana shu homoseksualistlarning immuniteti juda pasayib ketishi va shu bilan birgalikda bu natijada shu immunitet pasayib ketishi natijasida kasallar og'ir holatga uchrab turli kasalliklardan og'rib, keyin bu kasalliklar o'lim bilan tugashini yozib o'tishgan. 5 yil o'tgach bu kasalning demak borligi, qandaydir noma'lum kasallikligini eshitgandan keyin 5 yildan keyin bu kasallikning nomini spit deb ataladi. 4 ta harf bilan belgilangan. Spit. Bu spit degan so'z kashf etilgan yoki orttirilgan immunodefitsit sindromi belgisi deb ataladi. Yer yuzida bu kasallikni Fransiyadan tashqari, Fransiyada bu kasallikni sida deb ataladi. Sida. Yer yuzida esa A H H deyiladi. Bu har bir harfi demak o'sha kashf etilgan immunotanqisli sindromi belgisi ma'noni beradi. Bu akuret akuiret immuno deficitet deficitensi sindrome deb aytiladi.
Mana shu qisqa harfni ma'nosi. Shu kasallik nomini o'zida aytilganda shunday yaqqol ko'rinib turibdiki, immunitetning tanqisli holati. Bu shu ma'noni bildiradiki, har bir kasal bo'lgan odamni immunitet sistemasi chuqur jarohatlanganligini, chuqur holatda jarohatlanganligini. Bu immunodefitsit holati organizmga shu viruslarni kirishi emas, balki shular ta'sirida butun immun sistemani paralichlanishi, ishini to'xtatishini bildiradi. Ba'zi bir adabiyotlarda va umuman nimada matbuotda ko'rishingiz mumkin, bu kasallik yana YIC deb ataladi. Virus immunodefitsit человека. Odamdagi immunodefitsit holatidagi virus. YIC deb ham aytiladi. SPID bu asta-sekin ba'zan ko'pchilik holatda juda yaqqol ko'zga ko'rinmaydigan belgilarsiz davom etadigan kasallik. Buni diagnoz qo'yilsa SPID deb, demak bu odamni shu dunyodan ketishini ma'nosini beradigan bir kasallik. Chunki kasallikdan og'rigan odam 1.5 2 yil uzoq bilan 5 yildan keyin xaloq bo'ladi. Bu kasallikdan og'rigan odamlar o'limga o'zini uchratgan deb hisoblanishi mumkin. Bizning davlatimizga SPID bitta yo'l bilan kelib tushgan. Bu yo'l bo'lsa-da bir tajimachi, gomoseksualist Tanzaniyada ishlagan bo'lib, o'zi esa Leningraddagi bir fohishadan shu kasallikni orttirib olgan, yuqtirib olgan. Keyinchalik esa bu kasallik boshqa yo'llar bilan iplos shpritslar bilan yaxshi qaynatilmagan bo'lib yoki umuman qaynatilmagan shpritslar bilan yenalar bilan bolnitsalarda bemorlardan qon olishda, mana Elista shahrida, Volgogradda, Rostovda bolalarga va katta yoshli odamlarga ham yuqtirgan. Shu o'tkazilgan ish bo'yicha meditsina xodimlari shunchalik bir jinoyat ish bajarganki o'zicha keyinchalik buni hech keyinchalik eshitgan, shuni bilgan odamlar hech buni kechira olmaydi. Bu shuni bildiradiki, nima Tibet vazirligining qo'l ostida bo'ladigan yumushlar, ishlar juda past tabaqada bajarilishini bildiradi. Shuning uchun bu narsaga juda qat'iy e'tibor berish kerak va bilish kerakki, bu kasallik nihoyatda xavfli va ko'ngilsiz kasallikdir. SPID virusi birinchi marotaba 1983 yili aniqlangan va buni retroviruslar oilasiga kiritilgan. Hozirgi vaqtda dunyo shunday kasallik pandemiyasi oldida turibdiki, haligacha uning davosi topilmagan va yaqin kelajakda unga qarshi vaksinalar kashf qilinishi zo'r harakatlar bilan o'tkazilmoqda. Bu kasallik orttirilgan immunitet tanqisligi sindromi jahon sog'lig'ini saqlash tashkilotining WHO tavsiyasiga muvofiq shu kasallik bilan yaqinda 100 million kishiga yetarli ta'sirlash
arapasida turganmiz. Bu odamlarning hozirgi vaqtda shu 10 million kishiga yetgan ta'sirlangan odamlar o'zligi ham bilmaydi kasallik qanday yuqtirilganini. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra 1991 yil boshida dunyoda spid bilan og'rigan bemorlarning atigi 300 mingligi aniqlangan edi. Mana ko'ribsizlarki, 1995 yilga ko'ra bu kasallikning soni juda ham oshib ketgan. Bu virus morfologik va boshqa bir xil xususiyatlarini uning kimyoviy tuzilishini gapirar ekanmiz. Kaltak shaklda yoki avalsimon holatda bo'lishi mumkin. Buning diametri 100 dan to 140 non mikronga to'g'ri keladi. Buning tashqi qatlami bor. Bu qatlam yosma moddalar bilan o'ralgan. Ikki tipdagi glikoproteidi bor. Glikoproteid 41 va glikoproteid 120. Ikki xil oqsil moddaga ega. Bu protein 18, protein 24. RNK va ferment reduktaza, revertazaga ega. Bu ferment virus ta'sirlagan hujayralarni sintez reaksiyasini katalizga uchratadi, tezlatadi. Mana buni hozir biz mana bir sxematik ravishda berilgan nimada ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana RNK ipchasi. Bundagi demak, lipid membranasi mana bu chekkasida bu sxematik ravishda berilgan. Demak, bu virusning glikoproteidlari tashqi qobig'ida joylashgan 120 glikoprotein 41 va undan tashqari buning ichki membranasi tarkibida esa protein 18, protein 24. Buni nima uchun biz gapirishimiz kerak? Chunki mana shu oqsillarning kamayishi yoki ko'payishi kasallikning og'ir yoki yengil davom etishiga bog'liq va immunitetga aloqasi bor oqsillar bular. Xalqaro komiteti tavsiyasiga binoan 1896 yili bu virus spidni 'larda immunodefitsit qo'zg'aydigan virus deb atalgan. Bu ham lotin harflar bilan belgilanadi. Humanus immunodefitsit virusi. Hozirgi vaqtda buni birinchi turi bor va humanus immunodefitsit virusi ikkinchi turi bor va humanus immunodefitsit virusi uchinchi turi ham bor. Bu virus juda organizmda bo'lgan oq qon tanachalarini T limfotsitlariga, helperlarga nisbatan o'zini shunga nisbatan ta'sirchanligini bildiradi. Buni tropizm deyiladi
Ligi tibbi tilida shu organizmga tushganda tannab-tannab o'sha nimalarni ta'sirlaydi. Oq qon tanachalarini, T limfatsitlarini. Demak, mana shu 3 xil immunotanqisli holatini keltiradigan viruslardan ayniqsa 3-chi turi juda agressiv, og'ir davom etuvchi kasal hosil qiladi. Virus tashqi noqulay sharoitlarga chidamsiz. Bular ko'pgina antiseptiklarga, masalan, etanol, efir, gipoklorit natriy, betapropion propion laktanga, vodorod, periksi vodorod eritmalariga anchagina sezuvchan. Agar biz bu virusni saqlovchi preparatlar, nima asboblarni yoki o'sha virusni o'zini 56 gradus issiqlikda qizdirar ekanmiz, 30 minut ichida buni infeksiya hosil qilish xususiyati 100'den ta 1000 derecegeçe pasayıp geçişi mümkün. Ultragünapşe nurlarına ve türlü iyonizasyon nurlarına ancakına çidemli. Keselli asosan cinsi yol bilen yukadı. Kegin kesel adamın kanını alıp kuyuyende ikkinchi bir shaxsga yuqadi va uchinchi platsentar yo'li bilan ona qornida dunyoga kelayotgan bolalarni ham yuqqani yuqish yo'li bor. Demak, kasal onadan yuqadi. Bu kasallik asosan antropanoz kasali. Antropanoz kasali. Asosan bu kasal bilan og'riydi. Odamlar, bularga sezuvchan hayvonlar, laboratoriya hayvonlari, tabiatda yuruvchi hayvonlar yo'q. Faqat ba'zi bir xil maymunlarni eksperimental holatda yuqtirib, ularda tajriba o'tkazish yo'li qo'llanmoqda. Ayniqsa ko'k rangli maymunlar, zelenaya martishka deyiladi. Bu virus sağlam odamga kasal bo'lgan odamlardan klinik belgilari yaqqol ko'zga ko'rinarli bo'lsa-da va ikkinchidan klinik belgilari ko'zga ko'rinmaydigan holatda yoki virusni tashuvchilardan ham yuqishi mumkin. Odam organizmasida, kasal odam organizmasida bu virus qonda aniqlanadi va turli organlardan, ichki a'zolardan aniqlanadi. Tashqariga bu virus o'sha bemorning jinsiy organlardan ajraladigan suyuqliklari orqali keyin ko'z yoshi, keyin so'lak orqali ham ajralib chiqishi mumkin, lekin so'lak bilan va ko'z yoshi bilan ajralib chiqishi hozirgacha ham juda oxirgacha aniqlanmagan. Virus organizmda asosan limfositlar ichida joylashadi. Demak, ikkinchi bir odamni kasal bilan yuqishi uchun bu virus kasal odamning qonidan ikkinchi bir odamni limfositiga tushishi kerak. Albatta, bu qondan qonga o'tishi asosan qon quyish vaqtida yuz beradi. Xuddi shu usul yana bo'lishi mumkin. Nashavonlar, bangilar ukol orqali dori yuborishda, shpriz bilan, nina bilan
yuqtirishi mumkin. Jinsiy organlar orqali yuqadigan holatda ko'pincha o'sha jinsiy organlarning shilliq pardalari biroz yallolangan yoki jarohatlangan bo'lishi yaxshi yuqish manbayini tug'diradi. Gomoseksualistlar AQShda va Shimoliy Yevropada asosan bu birinchi kasallikka uchragan va juda ko'p jarohatlangan odamlar guruhi deb hisoblansak bo'ladi. Sababi bu guruh odamlarning jinsiy aloqa qilish sheriklari juda ko'payib ketadi. Ana shu sababli bu gomoseksualistlar spid kasali bilan og'rishi va yuqishi butta turgan gap. Keyingi kasal tarqash yo'li biz yuqorida aytganimizdek bu onadan bolaga yuqishi. Ko'pgina olimlarni aytishicha bu holat yuz berganda spid virusi o'sha nima tug'iladigan bachadondagi endi rivojlanib kelayotgan bolaning embrioniga kirib gen orqali kirmas ekan. Bu o'sha nimada onaning qoni orqali yuqishi mumkin unga va ikki qatli paytda keyin tug'ilish paytida o'sha jins nima tug'uluq yo'llar bilan o'tayotgan paytda bolaga yuqishi mumkin. Virus tashuvchilar va kasallar AQShda mana shu holatda tug'iladigan bolalar 1%ni tashkil etar ekan. Keyingi mana shu jinsiy organlar va ona qornidan kasal yuqib tushishdan keyingi yo'l bu sunniy biologik preparatlari bilan limfatik yuqgan limfa to'qimalar, limfa hujayralari yuqgan nimalarni preparatlarni kuyish yoki organizmga yuborish yo'li bilan. Bu bo'lishi mumkin qon quyish vaqtida yoki qon quyish vaqtidagi qon kasal odamdan olingan yoki virus tashuvchilardan bo'lsa yoki o'sha qon quyish asboblari iflaslangan bo'lsa. Ikkinchidan qonning alohida fraksiyalarini quyish. Uchinchi, boshqa organlarni ko'chirib ekish, ko'chirish bir organizmdan ikkinchi organizmga. Mana hozir bilasizlar, yurakni perisadkasi, jigar, buvrayni perisadkalari va sunniy yo'lishda yo'l bilan sunniy yo'l bilan odamni, masalan, bir odamni ikkinchi odamga tuxumlarini o'sha yuborish sunniy yo'l bilan. Parenteral yo'l bilan virus o'tishi mumkin, qachonki tayiblarga ba'zi bir shaxslarni olib borib, o'shalarni bilar bilmas o'qishi paytida ularni o'tbotidan qonini chiqarib, qonni bir-biriga olib surish yoki birovni qonini surish bu ham kasal yuqtirishga olib keladi. Asosan
şu kesel bile ağrıyı digen, spit bile ağrıyı digen adamlarının biz 4'te G harpge başlanıcı adamlar deyip ispatlasak hem boladı. Çünkü bunge birinci homoseksualistler kiradı. İkinci kan keselliler bunu gemofilikler deyiladı. İkinci G. Üçüncü Gaiti aralıda yaşayıcı adamlar. Ve törtüncü gireyinistler. Bu gireyin kabul kılıcı neşeval bengiler. Mana şu 4'te grup G'ye başlanadigan nomga ega bo'lgan odamlar ko'pincha og'riydi. Bu kasal bilan demak bu kasal qanday kelib chiqadi? Shuni gapirib o'tamiz. Kasallik qanday kelib chiqishini bir söz bilen eğitip hazı çüntürüş ence mürekkep şunu için bu da hiç gerek ki kandaydır zancir var. Bu zancir şu organizm geçişken de immün sistemasının tasarlanışı T limfositlerine tasarlanışı ve virus monositlerine segment yazirli nitrofillerine tasarlaşı ve ondan taşkarı merkezi nerv sisteminin hücrelerinin tasarlanışı ham mavcud. T limfositlerine tasarlanışı bunlar fakat bunların sonunu kemeyip geçişki alıp geliş bir adı tursun. Bunlar şu bilen bir gelikte organizmning himoya vositalarini ham pasaytiradi. Shu bilan birgalikda mana shu organizmning himoya vosita kuchlari nihoyatda ham sellular ham gumoral faktorlari juda pasayib ketadi. Va bu holat B limfositlarni immunoglobulinlar ishlab chiqarishda ishtirok etishini oshiradi. Shuning uchun qonda immun kompleks hujayralarni ko'payishiga va ularni qonda doim saqlanishiga yo'l ochib beradi. Hali yuqori aytganimizdek bu holat ham sellular ham gumoral faktorlarni organizmda himoya etuvchi faktorlarni kamayishiga olib keladi. Olib keladi. Monotsitlar hemotaksis holatini pasaytiradi va ularni sitotoksik xususiyati ham kamayib ketadi. Shuning uchun ularni interferon interleukin modda ishlab chiqarishga olib keladi. Shu sababli qonda limfositlarga qarshi antitellalar paydo bo'ladi. Limfositlarga qarshi. Mana shu yuqorida aytilgan hamma hodisalar shu holatga olib keladiki, organizm odam organizmasi turli shartli patogen bakteriyalar bilan ham zalallanaveradi. Organizmda ikinci tomondan atipik hujayralar paydo bo'ladi. Atipik hujayralar bular
odamning organizmasi har xil kasalliklarga moyil bo'lishiga sabab bo'ladi. Ba'zan rak hujayralari, zotiljom kasali va turli-turli kasalliklarga uchraydi. Balki mana shu spid virusi ba'zi bir xil to'qimalarga ta'sir etganda, ayniqsa shu onkogen ta'sir ko'rsatishi ham mumkin. Mana shu immun tanqisli holati yuz bergandan keyin, immun sistema o'zgargandan keyin, bütün organizmda bo'lgan ko'ngilsiz hodisalar tez, juda tez, shamolli tez bilan tezlik bilan davom etadi. Tekshirilish natijasida shu narsalar e'tiborga sazovorki, o'lgan odamning patologik o'zgarishlarga tekshirib ko'rganda, bularda faqatgina yuqorida aytilgan o'zgarishlar emas, balki turli sepsis, keyin sarkoma kaposhi degan o'zgarishlar yuz bergan. Biz aytib o'tganimizdek, virus limfositlarni ta'sirlar ekan, limfositlar bilan yordamchi. Yordamchi. Bu yordamchiki ana shu ta'sirlangan limfositlarda turli zararli bakteriyalar ko'payishi ham mumkin. Shu bilan birgalikda haligi limfositlar ta'sirlanib bilan soni kamayib ketadi. Bu hujayralarsiz organizm turli mikroblarga qarshi ustunlik ko'rsata olmaydi. Shu sababli organizmda turli yo'lovchi kasalliklar paydo bo'ladi. Immun statusda asosiy o'zgaruvchanlik nimaga kelib tushadi? Birinchi, T limfositlarini kamayishi. Ikkinchidan, T helperlar kamayib ketadi. Organizmda immunoglobulinlar soni ko'payadi. Blastogenlar kamayib ketadi. Va immunologik energiya holati yuz beradi. Immunologik o'zgarishlar organizmdagi yana bo'lishi mumkin, ko'zdan kechirish mumkin quyidagi narsalarni. Ikkilamchi immunitetni o'zgaruvchanligi. Bu proliferativ limfositlarning kamayishi. Hujayralarning sitotoksik xususiyati pasayib ketadi va B hujayralar o'zgaradi. Ularning soni va ularning aktivligi ko'payib ketadi. Bu B hujayralarni o'zgaruvchanligi organizmdagi antitellalarning antigenga nisbatan ta'siri bo'lmay qoladi va monotsitlarning vazifasi, ularning funksiyasi o'zgaradi. Bulardan tashqari yana organizmda anti limfotsitar antitellalar hosil bo'ladi. Keyin alfa interferon
hücreler köpeyedi ve kan zerdabı da timulin maddesi kemeyedi. Bunun hepsi elbette cüde organizm için serbi tesir. Serbi tesir. Serbi tesir gösterdi. Keselini kandayı devam etişim. Kesel organizmge yokken nengigin yaşırın devri herhal buluşu mümkün. Bir nece günden tartıp ta bir nece hafta bazen bir nece yıl aile geçen devam ederdi. Ana şu başlangıç devirleri tügegenden kigin bimardan bimarını birinci kuzge korun ediyen bilgisi bu limfa tügüllerini kattalaşışı. Bunda bitti limfa tügünmez belki bir neşte limfa tügüllerini kattalaşışını koruş mümkün. Bu cağ tagidagi bezlar, qo'ltiq tagidagi bezlar, chot orasidagi bezlar va boshqalar. Ismi ko'tariladi, bosh og'riq paydo bo'ladi. Uyqu buziladi. O'pka to'qimalari yallig'lanib, zotiljam hosil bo'ladi. Ich ketadi. Va badanda toshmalar toshadi. Mana shu yuqorida aytilgan belgilar odamni organizmasida paydo bo'lganda bir necha vaqtdan keyin yo'qolib ketishi mumkin. Va odam o'zini ancha yaxshi his qiladi. Lekin virus organizmda qoladi va o'zini organizm uchun salbiy ta'sirini davom ettiradi. Mana shu yashirin odamga hali belgisi yaqqol ko'rinmagan davrida alohida belgilar paydo bo'ladi. O'sha organizmni immunitet pasayib ketganligini bildiruvchi birinchi qo'ng'iroqlar. Bu belgilar nimadan iborat? O'sha immunitet pasayib ketgan belgilari. Birinchidan bu chiqqan yaralar chiqa boshlaydi organizmda. Shilliq pardalarni yaralanishi, o'yilib ketishi, og'iz bo'shlig'ida ayniqsa, jinsiy organlarda, ba'zan teri va shilliq pardalarda zamburug'lik kasalliklarini paydo bo'lishi. Mana shu hodisalar yuz berganda, biz shu immunitet pasayganligini ancha nazarda tutishimiz kerak. Va organizmda qolgan boyagi spit virusi o'z salbiy ta'sirini davom ettiraveradi. Shuning uchun organizmda bo'lishi mumkin sepsis holati, zotiljom, o'pkani to'qimalari yallig'lanishi va shishlar paydo bo'lishi. Mana shu belgilar paydo bo'lishdan boshlab biz spit diagnozini qo'yishimiz mumkin. Ko'pincha spit kasal bilan yuqgan odamlarda shartli patogen bakteriyalar ancha aktivlashadi. Ba'zan esa spit kasali o'zini rivojlanish davriga kelmasdan hech qanaqa sababsiz isitma ko'tarilish, badan sovuyishi, o'zidan o'zi odam og'rolab ketishi,
ve içkiç hadiseleri yüz verir. Öpkenin yallılanış prosesi hasıl bugende, köpünce sadde canvarlar tamamen anıqlengen bole, sadde canvarlar hasıl kıyan anıqlanadı. Bu mikroblarını pneumatsisteler deyiladı. İkinci, cüde yakal közge korunarlı spit keselde anıqlanıcı belgi bu sarkoma kaposhi. Sarkoma kaposhi birinci maratıba Wenger alim vrachi Morish Kaposhi degan adam 1872 yılı teride bo'lgan o'zgarishlar ve qandaydir shish paydo bo'lishi, toshmalar toshishi haqida yozib o'tgan. Oxirgi 100 yil davomida bu kasallik 60 yoshdan oshgan erkaklar orasida immuniteti pasayib ketishi ve bazen ise organlarını perisatka qilish natijasida aniqlanib turadigan kasallik deb belgilanardi. 1978-1979 yılları ise sarkoma kaposhi ayniqsa agresif holatda homoseksualistler orasida Amerika'da yaşayan odamlarda aniqlandi. Bu kasallik bilan og'rigan odamlarda tezgina teri, shilliq pardalar, ayniqsa jinsiy organlar atrofida va limfa tugunlar ta'sirlanishi belgilangan. Shu belgilar hammasi barobar spid kasaliga oid bo'lgan belgilar bilan aniqlangan. Endi bizga ma'lumki, hozirgi paytda sarkoma kaposhi bu spid kasalining birinchi belgisi ekan. Spid kasalligida yana allergik toshmalar, ayniqsa sustaflar, omurtqalar atrofida turli markaziy nerv sistema tomonidan bo'lgan o'zgaruvchanlik, odam miya va o'sha miyadagi qabul qilish vaziyati o'zgaradi, qattiq bosh og'riydi va buni hammasi natijada miyaning qobig'ini yallolanishiga, miyani yallolanishiga olib keladi. Bemorlar ancha quvvatsizlanadi. Ularning qoni kamayib ketadi, qizil qon tanachalari. Nekigin shilliq pardalar va boshqa a'zolar zamruqlar bilan ta'sirlanadi. Bu sarkoma kaposhi ayniqsa yosh 20'dan 40'gacha bo'lgan yoshdagi homoseksualistlar spid bilan og'rigan odamlarda aniqlana boshladi. Spid bilan og'rigan odamlarda yuqorida aytilgan belgilardan tashqari yana ichki organlar ta'sirlanishi, tuberkulyozga yo'liqishi, sil kasalga, qonni zararlanishi, unga har xil mikroblar tushishi, turli shartli patogen bakteriyalar tushishi va markaziy nerv sistemaning ta'sirlanishi. Biz yuqorida aytib o'tdikki,
Şartlı patogen bakteriyalar anca aktifleşip organizmini kesellikle alıp gelir dedik. Mana şu hadise spit keselinden origen keselliklerde yüz verirken bunlarını opportunistik yukumli keselliklerde nam verilgen. Bu opportunistik keserlikler immun sisteması sağlam ve özgürmegen immun sistemede adamlarda hiç uçuramaydı. Bunlar esasen spit keserliğinden yukkan adamlarda 20 xil keserlik kozgaşı mümkün eken opportunistik keserliklerden. Bunlardan asosiysi öpke tokumanın yallolanışı, keyin ingichka ichagini yallolanışı ve iç ketişi, boş miyanın yallolanışı, umumi organizmin hammasının jarohatlanışı, ko'z shilliq pardasi ve ko'zning shikastlanışı, teride har xil o'zgarishlar bo'lishi, qora dog'lar, masalan, toshmalar, mayda-mayda shishlar paydo bo'lishi. Umumiy quvvatsizlik, og'iz bo'shligida shilliq pardalarni yallolanishi, qizil o'ngach yallolanishi, o'pkaning bronxlari, mana shu va miyaning zamburg'lar bilan ta'sirlanishi va boshqa-boshqa kasalliklar. Mana shu opportunistik kasalliklarda ishtirok etadigan opportunistik kasalliklarda doim uchratish mumkin bo'lgan bakteriyalar quyidagilardan iborat. Ular nomini biz bilishimiz kerak. Birinchi pneumocystis carini pneumocystis carini ko'pgina zotiljon o'pkada yallolanish protsessini hosil qiladi. Криптоспоридиум. Токсоплазма гонади. Токсо плазма гонади цитомегаловирус Herpes simplex bu oddiy herpes. Herpes deb uchqini aytadi. Buni qo'zg'atuvchi ham virus. Simplex. Virus simplex. Herpes zoster. Zoster. Yettinci
Bu zemruk kesel kuzatucu bir türü Candida albicans. Albicans. Ve histoplazma. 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 Ve başkalar. Bu asası uçuruyduğun bana şu mikroorganizmlerinin türü opportunistik keserlikte anıqlanı uçular. Şimdi özüyle kıyas kılıyla bu keserlikten eğer meşi mikroblan eğer hamas beraber organizmini uçurası bu pakkas adamı elbette ölüm kalıp geledi. Bunlar en çekine tasir etiş hususiyeti giyge. Şimdi biz ana şu speed bilen kesellengen adamlarını nimi üçün bazı bırkılları bir neçe vaxt geçen kesellik bilgisiz devam ederdi. Bazı bırkılları ise kısa vaxt içinde ölüp giderdi. Bana şunu yapıp ödemiz. Bunun için virüs spit organizm yukarıda aitilgen 3 kıl tür bilen kirgenden ki 3 kıl yol bilen. Birinci variant buluşu mümkün. Kaçan ki bu kırgan virüs organizmde ötvaladı da özünü hiç kendi serbi tasarını kursetmeydi. Lekin konunu alıp teşirgen de konuda virüsünü, asaratlarını, onu antitelalarını topuş mümkün. Eğer mürekkep teşiriş üsüllerini kollasa, teşhirçiler, onda limfositlerin içi de ham o şey virüsünü anıklaş mümkün. Lekin manfi teşhir neticesi bolsa ham kesel bu adamda yok deyip eğitip o miydi? Şimdi vakiyeler bulgen ki, kaçan ki organizmde uşa keselge tahminen teşirilgen organizmde hiç kendi viruslarını ya ki onge karşı antitelalarını anıklamengen bulsa ham bunlar bir neçe vaxtdan keyin yine tekrar teşirilgenden keyin bunların kanada viç anıklengen. Mana şu usuldagi devam etken kasallikning virusi tashuvchilar deb aytish mumkin. A kasal belgisiz devam etuvchi kasal deyilishi mumkin. Qachon bu odamlar belgisi paydo bo'ladi? Qachon bularda kasal yuzaga chiqishini aytish ham qiyin. Bularda 5'ten to 20%gacha bu virüs taşıyıcılar. 2-3 yıldan keyin kesel bölüşü mümkün. Bazen 5-6 yıldan keyin kesel bölüşü mümkün. Bu juda katta muammo. Hazır bunu alimler örgeniş yöldedir. İkinci tip kesellikni organizmde çüşkenden keyin bo'ladigan özgarış bu. Yengil devam etuvchi kesellik. Bu kesalliklerde fakat spitning yengil yelpi belgileri emas, belki başka xil kasalliklarning ham belgileri yuz berishi mumkin. Masalan, bemor ozib ketadi. Keyin bu
bazen isitme çıkadı. Bedende her zaman demedi, toşmalar taşış mümkün. Ve bu bilgiler yine kiradı, o şey linfa tüküllerini. Kötteleşişi. Fakat bunda linfa bezlerini bitti türü, bitti kısmı ham kötteleşiş mümkün. Ya ki cağ tagidagi, ya ki koltuk tagidagi bezler, ya ki çat arasındaki bezler. Mana şu yukarıda aytilgan belgiler şu kasallik borining isbotlovchi belgiler. Lekin bularni oxirgacha isbotlash uchun biz albatta bemorning qonini olib, unda T limfositlarini sonini aniqlashimiz kerak. Va o'sha qonni tarkibida şu VIH virusiga qarshi antitellarni aniqlashimiz kerak. Shundagina biz diagnoz qo'yishimiz mumkin, lekin bu ham yengil davom etuvchi formasiga kiradi. Endi 3-chi kasallik davom etishi. Bu yaqqol shu virus kasali borligini isbotlovchi davom etadigan kasallik. Bunda yashirin davri 12 oydan to 58 haftagacha davom etadi. Lekin bu aytilgan juda shart bo'ladigan davr emas. Bu davr o'zgarish ham mumkin. Ba'zan yashirin davri yarim yil davom etishi mumkin. 6 oy. Ba'zan 3 oy. Shu 3 oydan keyin yaşın davri tugagandan keyin birdan biz limfa bezlarining kattalashganini, odam ozib ketganligi, ich ketishi, og'ir opportunistik kasalliklar yuz berishi, sarkoma kaposhi borligini aniqlashimiz mumkin. Agar shunaqa odamlarni qonini olib tekshirsak, bularda T limfositlar kamayib ketgani qonda antitellalar o'sha VIH'ga qarshi, ayniqsa 3-chi turiga qarshi. Keyin qon qizil tanachalari kamayishi, anemiya holati yuz berishi. Limfositlarning ichida o'sha spid virusi borligini aniqlaymiz. Bir necha oydan keyin bunday tez ve ağır devam etdiğin kasallarda yomon şiş paydo bo'ladi, rak holati ve bu rak kasal hosil bo'lishiga T limfositlar sabab albatta. Immunitet yok bo'lsa, T limfositlar ko'payib ketgan bo'lsa, hamma shu organizmda bo'lgan holat rak kasal kelib chiqishiga, tezlashishiga sabab bo'ladi. Ko'pincha bu holatda rak bosh miyada bo'ladi. Bosh miyada. Bunday kasallar bir necha oy ichida o'ladi. Kasal boshlanishidan to tugashigacha bir necha oy davom etadi. Endi 4-chi bu kasal davom etish turi. Bu 1984-1985 yıllari o'tkir formali spid holatida aniqlangan. Bu kasallikning formasi boshlansa, yashirin davri 6 kundan 14 kungacha davom etadi. Bu juda qisqa vaqt. 1 haftadan 2 haftagacha davom etadi. Nekigin antitellalar şu virusga qarshi 19 kundan to 56 kungacha vaqt ichida davom paydo bo'ladi. Bemor juda qattiq quvvatsizlikka shikoyat qiladi. Keyin qattiq muskullar va markaziy nerv sistema ta'sir etuvchi joylar og'rishiga shikoyat qiladi.
yutqunda tomoqda og'riq paydo bo'ladi. Qattiq bosh og'riydi. Keyin ko'ngil aynash va qayt qilish yuz beradi. Isitma 38-39 darajaga ko'tariladi. Terida toshmalar paydo bo'ladi, qora-qora dog'lar va limfa bezlar, limfa tugunlar qotalashadi. Mana shu yuqorida aytgan belgilar bu demak nimani ko'rsatadi? Bu shuni ko'rsatadiki, har bir spid kasalini og'rigan odamda kasal har xil davom etadi. Birida juda tez o'tkir holatda, birida esa xronik davom etishi mumkin. Bir xili esa umuman faqat virus tashuvchi bo'lib yuraveradi bir necha oy, bir necha yil davomida. Buni hammasi shuni bildiradiki, bemor kasal bo'lgan odam har xil kasallik kechirishi mumkin. Og'ir formadan to yengil yelpi formagacha. Diagnoz qo'yish usuli. Diagnoz qo'yish usuli kompleks usullar bilan davom ettiriladi. Asosan kasalga diagnoz qo'yishda biz yuqorida aytgan sarkoma kapushiga asoslanamiz. Ayniqsa yosh, noqiron kuchga to'lgan yigitlar, ayollarda kapushi, sarkoma kapushi yuz bersa, bu hech qanaqa shubhasiz diagnoz spid deb qo'yish mumkin. Undan tashqari, xronik formada bir necha oy, 2-3 oy ich ketish, diareya holati. Bunda ich ketgan odamlarning axlati olib tekshiriladi. Bularda agar enteropatogen bakteriyalar aniqlanmasa, ichakda kasal qo'zg'aydigan qanaqa bu bakteriya, dizenteriya, qorin terlamasi va shunga o'xshash ba'zi bir xil mikroorganizmlar, bu albatta kasalni boshqa tomonga burilishi, virusli spid kasal tomonga burilishiga butun sabab bo'ladi. Keyin uzoq vaqt lihoratka holati, isitma holati. Bunda hech qanaqangi sababsiz bo'lsa va undan tashqari markaziy nerv sistemalarida limfomalar hosil bo'lsa, shishlar. Uzoq davom etadigan zotiljon sababi aniqlanmagan bo'lsa, ayniqsa agar bu zotiljon kasalni davolaganda bu davolashga davolaydigan dorilarga hech qanaqa ta'sir etmasa, yuqorida biz aytib o'tdik, bu holatda pnevmotsistalar aniqlanadi. Bemor og'rilab ketsa, keyin limfopeniya hosil bo'lsa, endogen va egzogen infeksiyalar shartli patogen bakteriyalar tomonidan, keyin virusemiya, toksoplazmalar, pnevmotsistalar, kriptosporidiyalar yuz bersa, bular albatta spid kasali borligini tasdiqlash belgilari bo'ladi. Endi laboratoriya diagnoziga kelganimizda asosan biz qo'zg'atuvchini aniqlash yoki unga nisbatan antitellalarni aniqlash. Bu virus spidi ayniqsa qonda, limfa suyuqlarida, suyuqligida, keyin erkaklarning muonisida ba'zi vaqtda adabiyotda aytiladi, kasal ayollarning ko'krak sutida ham aniqlanishi mumkin ekan. Men yuqorida aytgandim, so'lak suyuqligida va ko'z yoshida spid virusi bor yoki yo'qligi hozircha juda aniq aniqlanmagan.
mana shu virus bitiga antigenlarni aniqlash mumkin. 8-12 hafta o'tgandan keyin bular immunofluoressent reaksiyasi yoki immunoferment reaksiyasi usuli orqali yordamida aniqlanadi. Kasal boshlang'ich davrida biz diagnoz qo'yish uchun yuqorida aytilgan mana bu proteinlar, protein 24 va glikoprotein 41 ni aniqlash bilan diagnoz qo'yishimiz ham mumkin. Ayniqsa, agar mana bu glikoprotein 24 turi mana protein 24 va glikoprotein 41 kamayib ketsa analiz paytida. Bu albatta yaxshi natijani ko'rsatmaydi, yaxshi natijani ko'rsatmaydi. Tak. Laboratoriya usullaridan yana umuman limfositlarni kamayib ketishi, ayniqsa T limfositlarni. Keyin turli zamburug'li kasalliklar hosil bo'lib, allergiya holat yuz bersa, bular hammasi albatta kasallik tasdiqlovchi usullar. Endi kasallik davolash va oldini olish choralari. Spesifik oldini olish uchun vaksina va zardoblarimiz hozircha yo'q. Bu kasallikni oldini olish choralari asosan xalq orasida tushuntirish, ularga ma'ruzalar o'qish, ularga turli nashr etilgan adabiyotlarni adabiyotlarda gapirib yozib o'tish va odam o'z-o'ziga hurmat va oilasiga hurmat bo'lish tarzini ozoda bo'lib yurish, ichimli ichmaslik, keyin nashavonlik bilan shug'ullanmaslik, keyin bitta o'zini xotini bilan umr kechirish, uning uchun qandaydir ko'z bo'lgan bo'lmagan notanish shaxslar bilan jinsiy aloqaga kirmaslik, fohishalar bilan jinsiy aloqada bo'lmasligi va o'z-o'zini himoya qilish bilan bog'liq. Ayniqsa bu kasallikning oldini olishda bir marta qo'llanadigan shpritslardan foydalanish katta ahamiyatga ega. Chunki operatsiya vaqtida, davolanish paytida mana shu nimalar usullar juda rioya qilishni talab etadi. Shu spid kasalligi tarqamasligi uchun alohida toypali odamlar, bu fohishalar demak, xatarli guruh odamlar, fohishalar, homoseksualistlar va qoni kasal odamlar, bular ko'proq shu kasalga uchrashi mumkin bo'lgan toifadagi odamlar. Shuning uchun masalan AQShda homoseksualistlar va nashavonlarga bir marta qo'llanadigan shpritslarni yashi olib berar ekan davlat arboblari, haligi tibbiyot vazirligida xizmat qiluvchilar. Chunki bularga o'sha shpritslar olib borilsa, bular shu bir marta qo'llanadigan shpritslardan foydalansa, kasal bir-biridan yuqish ancha kamayadi. Kasalning oldini olish
nuqtayi nazardan bizi davlatimiz 1987 yili Oliy Sovet prezidiumi 25 avgust kuni farmon qabul qilgan. Bu farmonga binoan spid bilan og'rmaslik uchun oldini olish va himoya qilish ko'zda tutiladi. Bu farmonga binoan 12 ta punkti bor. Bu punktga asosan asosiy masalalar shundan iborat. Birinchi, qon topshiruvchi va turli suyuqliklar topshiruvchi, to'qimalar topshiruvchi donorlar deyiladi. Bular albatta juda batafsil spidga qarshi tekshirilishi lozim. Ikkinchidan, sovet fuqarolari chet davlatga borib bir oydan ortiq ishlab kelyapganda ular chegarada tekshiriladi. Keyin xorijiy fuqarolar sovet davlatiga o'qishga, ishga kelgan bo'lsa va boshqa ba'zi bir nimalar bilan, fikrlar bilan ishga kelgan bo'lsa, umuman 3 oydan ortiq davrga kelgan bo'lsa, bular albatta o'sha chegaradan o'tish davrida tekshiriladi spidga nisbatan. Ayniqsa agar spid keng tarqalgan davlatlar bo'lsa, yuqorida men aytdim, Gaiti oroli masalan, Zoir, keyin Qo'shma Shtatlar, Afrika davlatlardan keladigan fuqarolar albatta tekshiriladi. Ularda agar spid alomatlari bo'lsa, bilan orqaga qaytarilib boradi. Hech qanaqangi davlat chegarasidan o'tkazilmaydi va ularga ruxsat yo'q ishlashga. Xatarli guruhga kiruvchi shaxslar albatta tekshiriladi har 2 oy, 3 oyda. Sovet fuqarolari va xorijiy odamlar, kishilar, bular agar kasal odamlar bilan yoki virus tashuvchilar bilan aloqada bo'lgan bo'lsa, bular albatta xatga olinadi ro'yxatga va bular fuqarolar chet davlatdan kelganlar chiqariladi chegaradan tashqari o'z davlatiga qaytarib yuboriladi. Abzani fuqarolar albatta davolanadi. Bundan tashqari har bir odam agar o'zi tekshirilishni xohlasa, bu hech qanaqa so'zsiz anonim holatda familiyasi, turar joyi va ishlaydigan joylarini aniqlamasdan bilan tekshirish mumkin spidga qarshi. Hozir bizi davlatimizda, mana shaxsan O'zbekistonda, Toshkent shahrida, Qoraqalpog'istonda va kerakli bo'lgan ba'zi bir xil shaharlarda spidga qarshi laboratoriyalar jihozlangan. Bu laboratoriyalar sharoitida har bir tekshiriladigan odam qonini topshirishi mumkin analizga yoki o'zi tekshirilishi mumkin. Kasal aniqlansa, bizi masalan fuqarolarimiz orasida kasal aniqlansa, bular tezda ro'yxatga olinadi va davolanadi. 1987 yildan boshlab O'zbekiston chegarasida
O'zbekistonda 20 taga yaqin kasal aniqlangan. Bundan 15 tasi xorijiy davlatli odamlar. Ular albatta xorijiy fuqarolar kasal aniqlanganda tezda o'z vataniga qaytarilib yuborilgan. Qolgan 5-6 tasi esa davolangan bizda. Hozirgi paytda bu hamma davolangan odamlar ham o'lgan. Lekin hozir mana shu kunda 2 ta spid kasalidan og'rigan odam bor Toshkentda joylashgan. Bu davolanish davrida. Davolash uchun o'sha organizmga tushgan virusni ko'payishini kamaytirish, yo'qotish. Buning uchun azatimidin degan dori qo'llanadi. Zidovudin, retrovir, interleukin 2, timazin, interferon moddalari qo'llanadi. Bular ta'sir etishi o'sha virusni ko'payishini limfatsit ichlarida kamaytirish, ko'payishini to'xtatish va natijada organizmni immunitetini yuksaltirish. Davolashda bundan tashqari yana opportunistik kasalliklarga nisbatan davo qo'llash kerak. Buning uchun kimyoterapevtik preparatlari, sulfanilamid, antibiotiklar, masalan, tobramitsin, pnevmotsist kasalligini davolashda. Polien antibiotiklari, bu konisten, mikonazol, klotrimazol, zamburug'li kasalliklarni davolashdagi qo'llanadigan har xil dorilar, virusli infeksiyalarni davolash uchun interferon, sarkoma kasalligini davolashda radioterapiya qo'llanadi va alfa interferon moddasi qo'llanadi. Mana shu kompleks davolash usulini qo'llasak, biz albatta ma'lum bir natijaga erishamiz. Albatta bu kasallik haqida yana juda ko'p narsalarni aytish mumkin. Masalan, hozirgi pandemiya holati gapirib berish mumkin edi. Vaqtimiz qisqa bo'lgani uchun men albatta buni davom ettira olmayman. Lekin har bir odam bilish kerak, bu kasallik yuqish yo'li asosan jinsiy yo'l. Ikkinchi, yaxshi qaynatilmagan shpritsninalar va uchinchi, kasal onadan tug'ilgan bolalar. Shuni hamisha yodda tutish kerak. Agar odam ichkiriboz, nashavon bo'lmasa, har holda o'z miyasi o'zining ongi joyida bo'lsa, bu kasallikdan yuqish yo'li ham bo'lmaydi. Shuning bilan biz, demak, spid kasal to'g'risida ma'lumotlarni to'xtatamiz. Savollaringiz bo'lsa, marhamat. Men sizlarga bir nechta adabiyotlarni tavsiya etishim mumkin. Mana akademik Pokrovskiyni spid kasalga to'g'risida chiqqan kitobi, spid kasalining chiqargan Shiraboqov Kiyev tibbiyot institutining kafedra mudiri va yaqinda Toshkentda chiqqan To'lqin Iskandarovich Iskandarov professor, oldin zamin ministr 1992 yili chiqargan kitobi ham mavjud.